Salom do'stlar. Bugungi sonimizda Eron Islom Respublikasi haqida siz bilmagan ma'lumotlarni aytib o'tamiz. Videorolik oxirida esa o'tgan galgi savolni javobini bilib olasiz. Agarda sizga qiziq bo'lsa, marhamat tomosha qiling. Eron Islom Respublikasi G'arbiy Osiyodagi mamlakat. Eron 7 ta mamlakat bilan chegaradosh. Ular Iroq, Armaniston, Ozarbayjon, Turkiya, Turkmaniston, Afg'oniston va Pokiston. Undan tashqari mamlakat qirg'oqlarini Kaspiy dengiz, Hind okeani, Fors va Ummon ko'rfazlari yuvib turadi. Yer maydoni bo'yicha dunyoda 17-o'rinni egallaydi. Ma'lumot uchun O'zbekiston 55-o'rinni egallaydi. 2016-yil hisobotiga ko'ra, Eron aholisi 80.200.000 kishini tashkil etdi. Hukumat Islom Respublikasi, pul birligi Eron reali, davlat tili fors tili, poytaxti Tehron, mamlakat prezidenti Hasan Ruhoniy. Eron hududida odamzod ilk paleolit davridan yashaydi. Qadimiy qo'lyozmalarga ko'ra, qariyb 5000 yillik boy tarixga ega. Qadimgi Eron hududida yer aholisining yarmi yashagan. Fors imperiyasi Yevropaning Gretsiyasidan boshlab Hindistongacha bo'lgan hududlarni qamrab olgan. Ko'p asrlar mobaynida Zoroastrizm dini hukm surgan. Hozirda Eron aholisining 98%ni musulmonlar tashkil etadi. Ularning 89% islomning Shia mazhabi, 9% islomning sunniy mazhabiga e'tiqod qilishadi. Eronda 30 dan ortiq millat vakillari yashaydi. Aholisining 75% dan oshig'ini eroniy tillar va eroniy xalqlar guruhiga kiruvchi xalqlar fors, kurd, tojik, mozandaron, gilak, baluch, tolish, baxtiyoriy, pushtun va boshqalar tashkil etadi. Turkiy xalqlar guruhiga kiruvchi ozarbayjonlar va turkmanlar, shuningdek boshqa millatlardan arablar, armanlar, assuriyaliklar, gruzinlar, lo'lilar va boshqalar ham yashaydi. Yana bir qiziqarli ma'lumot, eronlik ozarbayjonlar soni 25-30 million kishini tashkil etadi. Ozarbayjon Respublikasi aholisi esa 9.700.000 kishini tashkil etadi xolos. Eronda tug'ilganlarning 4 milliondan oshig'i Erondan tashqarida yashaydi. Ularning asosiy qismi 1979-yilda mamlakatda yuz bergan Islom inqilobi dastidan qochganlardir. Ushbu qochqinlar hozirda asosan AQSh, Kanada, Avstraliya va Yevropa mamlakatlarida istiqomat qiladi. Deyarli ularning barchasi ushbu mamlakatlar fuqaroligini olgan. Eron aholisining 70% dan ko'prog'i shaharlarda istiqomat qiladi. Eronning 8 shahari millioner shahar maqomiga ega, ya'ni ushbu 8 shaharda 1 milliondan ortiq kishi yashaydi. Eronning poytaxti va eng yirik shahri Tehron. Mazkur shaharning aholisi 2015-yilgi ma'lumotlarga ko'ra 9 million kishini tashkil etgan. Eronda O'zbekiston kabi o'rtacha umr ko'rish yoshi 69 yoshni tashkil etadi. Ma'lumot uchun, Yaponiyada o'rtacha umr ko'rish yoshi 83 yoshni tashkil etadi. Eronda gomoseksualizm o'ta og'ir jinoyat bilan tenglashtiriladi va xalq oldida qatl etiladi. Eron albatta o'zining gilamlari, ziravorlari va oshxonasi bilan dunyoga mashhur. Undan tashqari, dunyoning eng qimmat baliq tuxumlari ham shu yerda sotiladi. 1 kilo baliq tuxumi uchun $35,000 to'lashga to'g'ri keladi. Eron kosmetika importi bo'yicha Saudiya Arabistonidan keyingi 2-o'rinni egallaydi. Buni qarangki, eronliklar burun shaklini operatsiya qilish bo'yicha jahonda 1-o'rinni egallashadi. Yer planetasining eng issiq joyi Eronning Dasht-Lut cho'li hisoblanadi. U yerda havo harorati +71 darajani tashkil etgan va bu rekord natija hisoblanadi. Mamlakat tarixiy yodgorliklar soni bo'yicha Misr va Italiyadan keyingi 3-o'rinni egallaydi. O'lkada ko'plab noyob masjidlarni, koshona saroylarni va Zoroastrizm davridan qolgan inshootlarni ko'rishingiz mumkin. Eronning markazidagi Yezid shahrida hozirgacha olovparast zardushtiylar mavjud. Shahar chetidagi ibodatxonada 700 yil mobaynida o'chmasdan yonib kelayotgan olovni ko'rishingiz mumkin. Feruza deb nomlanmish qimmatbaho toshning eng katta koni Eronda joylashgan. Bu toshning 1 grammi $120 dan $200 gacha baholanadi. Eron eng yaxshi gilamlar o'lkasi hisoblanadi.
Bugungi kunda 2 milliondan ortiq eronliklar gilam sohasida pul topishadi. Dunyoning eng qadimgi gilami ham Eronda to'qilgan bo'lib, uning yoshi 2500 yilga teng. Mazkur gilam hozirda Sankt-Peterburgning Ermitajda saqlanadi. Mamlakat pista yetishtirib chiqarish va eksport qilish bo'yicha dunyoda birinchi o'rinni egallaydi. Butun Eron mevali bog'larining 20% ni pistalar egallaydi. Bu mehnat bilan 1 million aholisi band. Fors tilida Eron so'zi Oryonlar yeri degan ma'noni bildiradi. Mamlakatning 50% g'aznasi gaz va neft sotish hisobiga to'ladi. 30% esa soliqlar hisobiga to'ladi. Eron va Iroq o'rtasidagi 8 yil davom etgan jang oqibatida jami 500 mingdan ortiq odamlar halok bo'lgan. Jang 1980-yildan 1988-yilgacha davom etgan. Yana bir qiziqarli fakt. Mamlakatning bayrog'ida 22 marta Allohu akbar so'zi yozilgan. Inqilobdan avvalgi Eron bayrog'ining markazida qilich ushlab turgan sher aks ettirilgan edi. 1979-yilgi inqilobdan so'ng markazdagi sherning o'rniga Alloh so'zi yozilgan. Yaxshilab e'tibor bergan bo'lsangiz, Alloh so'zini O'zbekiston bayrog'ida ham ko'rishingiz mumkin. Undan tashqari, Eron bayrog'ining ranglari Tojikiston bayrog'ining ranglari bilan mos keladi. Bu ikki mamlakat xalqining etnik, madaniy va tillarining yaqinligidan dalolat beradi. Keyingi qiziqarli fakt. Tanishing, Reza Parastesh, o'sha mashhur Messiga o'xshash futbol fanati Eronda yashab keladi. Bu yigit Eronda juda mashhur. Tehron ko'chalarida hamma u bilan birga suratga tushishni xohlaydi. Agar siz ham Messiga o'xshatgan bo'lsangiz, sizdan like. Bugungi kun valyuta kursi bo'yicha 1 dollar 33.159 realga teng. Sentyabr oyida Moskva-Tegeran yo'nalishi bo'yicha aviabiletni 9-10 ming rublga sotib olishingiz mumkin. Aziz do'stlar, o'tgan galgi sonimizda bu ko'zlar qaysi prezidentga tegishli ekanligini so'ragan edik. Demak, to'g'ri javob bu ko'zlar Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyevga tegishli. Demak, keyingi savol. Yaxshilab e'tibor bering. Mazkur bayroq qaysi shaharga tegishli? Javobingizni kommentariyada yozib qoldiring.